Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Jahon chempionati o'yinlari boshlanganidan buyon o'ynayi jahonni erkaklar zabt etishgan. Millionlar o'yini o'zbek tomoshabinlari uchun ham qiziqarli. Garchi jon kuyar, shijoatli, uddaburon futbolchilarimiz mundialga yaqin yo'lashmagan bo'lsalar-da, hech bo'lmasa sevimli klublarimizga muxlislik qilishda ham zavq bor-da, deb yozadi Hordiq gazetasi. Xullas, Jahon chempionati 2018 boshlanganidan buyon ijtimoiy tarmoqlarda noroziliklar ortgan. Alisher Uzoqov futbolni sharhlamasin. Alisher Uzoqovning futbol borasidagi qiziquvchanligi san'atga bo'lgan muhabbatdan kam emasligi ma'lum. Shu sababdan aktyor futbol mavzusida u qadar qoloq deya olmaymiz albatta. Biroq odamlar hamma o'z ishini qilsin. Ovozing asabimga tegyapti. Sharhlovchilikda hech qanday o'quving yo'q. Shu kabi izohlar aktyorning shaxsiy sahifasida ham ko'plab yozib qoldirilyapti. Nazarimda, aktyor futbolni sharhlash jarayonida aktyorligi sabablimi, ehtiroslarga berilib, keraksiz improvizatsiyalarni ko'p ishlatayotgani odamlarning asabiga tegyapti. Balki uning gapirish ohangi ko'pchilikka manzur kelmas. Hamma qo'lidan keladigan ishni qilgani yaxshi. Juda ko'p tanishlarim, shu qatorda men ham siz sabab rus kanallarida futbol ko'rishga majbur bo'lyapman. Iltimos, qo'ying bu ishni, deya yozilgan gapga javoban Alisher Uzoqov shunday javob bergan. Sizlar futbolda juda bilimdonman deb o'ylaysizlar. Rossiyalik tajribali sharhlovchilar menga bunday gaplarga ahamiyat bermay, sharhlovchilikni davom ettirishimni so'rashgan. Demak, sizlarga achinaman. Xo'sh, hammaning o'z fikri bor. Ko'pchilik Xayrulla Hamidov futbolni sharhlashini istamoqda. Ammo yuqorida aytganimizdek, hammaning didi har xilligini hisobga olsak, uni ham yoqtirmaydiganlar chiqadi. O'zbek futbol sharhlovchilari orasida Davron Fayziyev, Mirzahakim To'xtamirzayev kabilar ham bor. Lekin ma'lum sabablarga ko'ra, Xayrulla Hamidov singari Mirzahakim To'xtamirzayev ham Jahon chempionati 2018 jarayonini sharhlayotgani yo'q. Futbolni tushunadigan birmuncha odamlarning fikriga ko'ra, Alisher Uzoqovning sharhlovchilik qobiliyatini 5 ballik shkalada 4 deya baholash mumkin ekan.